1358 году Тимур с Хусейном объединили свою армию, провели освободительный военный поход против Чингисида под Ташкентом, местности, которая называется Чирчик, совершенно верно. В истории она, а откуда вы спросите, знает об этом Вячеслав? Вячеслав Волков. Тимур, Bu kirgizmadimi? Kirgizmadimi sizlar deyman bu yil. Bir kishi 75 mingmi, ikki kishi 75 mingmi? Ya 75 ming emas. 75 ming demadimi? 8 ming. 8 ming bilet. 75 ming, 70. Ya 75 ming emas. 8 ming bilet. 8 bo'lsa ayda yur olamiz. Ha, olib 75 ming deb tushun. Ya siz uncha tushunmagansiz. 8 ming. Ha, olib. Ha. Biz turist emasku biz 70 biz u yerda bor. Ularga 75 mingmi? Shunda mehmonlarga? Mehmonlar bo'lishi mumkin lekin biz shu yerda odammiz ha. 75 ming deb tushunib. Yuring, man o'zim man 8 mingga oldim. Долго церемониться.